o'z davlatiga asos solish orzusida yashayotgan uyg'urlarning aytishicha AQSh bu xalqining ishongan homisi. Jahon bo'ylab 20 millionga yaqin uyg'ur bo'lsa, ularning asosiy qismi Xitoyning Xinjiang viloyatida yashaydi. Uyg'urlar bu hududni Sharqiy Turkiston deb biladi. Milliy yetakchi sifatida tan olingan Robiya Qodir Amerika hukumatidan o'z xalqi uchun yordam va e'tibor so'ramoqda. Uyg'urlarning orzusi Xitoy zulmidan qutulish, erkin va farovon yashash deydi arbob. Odil Ruzaliyev Kongressdan hikoya qiladi. AQShdagi ba'zi siyosatchilar uyg'urlarga yordam qo'lini cho'zishdan oldin ularning maqsadlarini bilmoqchi. Xitoydan mustaqil bo'lajak uyg'ur davlati dunyoviy tuzum tarafdori bo'ladimi yoki Qo'shma Shtatlar o'z boshiga yangi dushman orttiryaptimi? Ko'pchilikning xayoliga 1980-yillarda Sovet tuzumiga qarshi kurashda AQShning Talibonga yordami keladi. Hozir esa Qo'shma Shtatlar Taliblarga qarshi jang qilmoqda. Uyg'urlar shariatga asoslangan davlat tuzumi tarafdorimi deb so'raydi Kaliforniyalik respublikachi kongressmen Dana Rora Bakir tinglovga to'plangan uyg'ur faollardan. Washingtondagi uyg'ur huquqshunos Nuri Turkel 20 asrda tashkil topgan uyg'urlar respublikasining har ikkisiga ham dindor arboblar asos solgan, ammo tuzum dunyoviy bo'lgan deb javob qaytardi. Uyg'urlar meselesiga tegishlik, ko'ngil bo'linmaslik, nistashlik qilmaslikning asosiy sabablaridan biri Amerikan xalqining uyg'urlarni tushunmaganligi, uyg'urlar haqida yetarli ma'lumotlarning bo'lmaganligidir. Ko'pincha ahvollarda gazet jurnallarda xabaringiz bo'lgandek, Xitoy hukumatining tashviqotlarini naql keltirib, uyg'urlarning da'vosini tasvirlaydigan shunday bir yarmas ahvol bor. Bu ahvollarni tuzish uchun mushundaq suhbatlarni olib berish orqali Amerika Milliy Majlisining hay'atlaridan ko'rish orqali ulardan do'st bo'lish orqali va hatto ularni bizning vatanimiz Sharq Turkistonga ziyorat qilishni undash orqali bularningki uyg'ur masalasi bo'lgan tushunchasini chuqurlashtirish mumkin. Eng oxirida ularning istashiqini olib uyg'urlar da'vosini Tibet da'vosiga o'xshash xalqaralashgan saviyaga yetkazish muddaimiz bor. Texas shtatidan respublikachi kongressmen Ted Poning aytishicha, Xitoy AQShning eng yirik savdo hamkori ekani, Amerika Xitoyga ko'p pul qarz bo'lgani sabab ushbu mamlakatdagi ko'p muammolarga ko'z yumiladi. AQSh o'z siyosatini Xitoy berayotgan ma'lumotga qarab yuritmasligi kerak, dedi qonunchi. Jahon Uyg'urlari Kongressi rahbari Robiya Qodirning aytishicha, Xitoy 2001 yil 11 sentyabr voqealari ketidan G'arbda musulmonlarga nisbatan salbiy munosabatdan foydalanib, o'z ozodligi uchun kurashayotgan Uyg'urlarga ham terrorchi tamg'asini bosgan. Uyg'ur xalqini o'zining ziminida erkin bir kun tinchlik bilan turg'izmayotdi. Yosh bolalarimizni tutib turmug'a tashlab, o'lim jazosi va muddatsiz muddatli qamoq jazosi hukm qilyotdi. Uningdan sirt apandim, hozir Uyg'ur xalqi o'z vatanida patmay, o'z vatanida o'zining tilini so'zlayolmay, qechib chiqib ketib g'arb dunyosida yoki o'zining O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston qarindosh davlatlarida yashaymiz deganlarni hammasini erkinlik izlab chiqib qilib qo'ymay, butun Uyg'ur ismli odamning hammasining pasporti tatib olinib, davlat ichiga solab, Sharqi Turkistonning o'zining ichida boshlarini bastirish orqali yo'q qilishni oldik ilgir so'rayotdi. Shuningdek, hozir dunyo terrorizm harakatidan foydalanib, Uyg'ur xalqiga terrorizm, islom terrorizm, bugun qo'ygan savollarni ko'rdingiz efendim. Sizlar islom uchun kurash qilamizlar yoki o'zingizlarning erkinliginglar uchun kurash qilamizlar deb kongress efendimlar bizga shu savolni qo'ydi. Bizni butun dunyoga u diniy kurash qilyotdi, butun dunyo bilan o'shlashtirib, hatto islom dunyosi bilan g'arb dunyosining o'ttirg'i ziddiyat silish o'yinini o'ynab, Uyg'ur xalqini oshindaq ko'tarib chiqib terrorizm deb turib, butun dunyodagi uyg'urlarni tutib, hatto Pokiston qarindosh davlatlarimizda, hatto O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Shanghay hamkorlik tashkilotining kuchi bilan uyg'ur xalqini tutib, opirib Xitoy hukumatiga topshirib beryotdi. Xitoy hukumati hech qanday gunohsiz, o'zining erkinligini talab qilgan, ko'z qarshi o'xshash bo'lmagan uyg'ur xalqini o'lim jazosiga va muddatsiz muddatli qamoq jazosiga hukm qilyotdi.
Ammo oxir oqibatda xalqaro hamjamiyat yordamida istiqlolga erishamiz, deydi Robiya Qodir. Kongressdagi tinglovda Guantanamoda saqlanayotgan 17 uyg'ur mahbusning taqdiri ham muhokama etildi. Tinch okeanida joylashgan Palau oroli ma'muriyati ularning bir qismini vaqtinchalik qabul qilishga rozi. Orol Filippindan 700 kilometr narida joylashgan bo'lib, aholisi 20 ming atrofida. Xitoy bilan rasmiy aloqasi yo'q. Kongressdagi tinglovga raislik qilgan qonunchi William Delahunt uyg'ur mahbuslari bilan suhbat qilish uchun kelajakda orolga safar qilishini aytgan. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun.